Okala bollarim ishini maktab qo'ymasam bo'lmaydi sizlarga. Kechagi kinoks. Esingizda bo'lsa, salafalarda kelgan edi, kechqurun kelgan edi. Mana bugun kech bo'ldi. Bir kunning ichida polnisti polirovka, tonirovka, laminatsiya oldi. Polni morda qismini bronirovka qilishga uspet qilishdi. Kundan kunga ishoninglar, asi staj o'sayapti, tajriba kattalashyapti, uje bor. Men ayb topa olmayapman bu bolada. Bronirovka borligi ham, yo'ligi ham bilinmaydi, ishonasizlarmi? Mana qarang. İş koruyla iş istiyle. Yani, sıfat. Torosulan bronirovka kılınken. İdeal. İyi ki bana bronirov kurdurken de bana başına joylarga bitti ahamiyat bir koyamızı ideal ne kılıp bana tortup koyuşken. Maçlar da izle bulup ketip oladı. Kopçülü yetişedi, ketedi işedi. Lekin ket miydi? Bronirovkanın ozunu konun koydası var. Tortup durup moş ne kılıp uruş geri. Koklagen ileden var. Kim kaysını maktese uşa bronirovka bo'ladimi, tonirovka bo'ladimi, laminatsiya bo'ladimi, hammasidan bor. Assortiment xohlaganingizcha. Kurgoy tonirovka qurib qo'yganmiz, bitta toshki topa olmadim, ishonasizlarmi? Oldim bo'lardi, qatlarda bitta qop ketishi mumkin edi. Ichidan ko'rinishini ko'pchilik bizdan so'rashadi. Mana kech bo'lganda olib bera olmayman. Okala, hayotda ham shunaqa ko'rinadi. Xavotir olmanglar, telefonda emas faqat. Kurugoy keramika tonirovka, keramika tonirovka kurdirib ketgan akukalarimizni bilishadi. So'zlashtasi bor, ichidan ko'rinishlari zo'r, yomg'irda yana o'zgaradi, zo'r ocharib oladi. Xo'p, bo'tdi. Kurugoy mana hamma paroklariga matvi laminatsiya qirilib ketmasligi uchun yangi mashinaga kerak akala. Ming marta eshitgandan ko'ra bir marta kelib ishlarni bitirib ketsanglar, bilasizlar. O'zimdan o'zim bu narsani gapirib tashlamayapman. Pastda nomer qoldiraman, ishlarni bitirib ketasizlar. Hammaga rahmat. Sizlarni kuzatishda davom etinglar. Yengilliklar sizlarni kutyapti yana.